Assalomu alaykum. Siz tezkor va ishonchli xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. UzAvto Motors yil boshidan beri ishlab chiqarish hajmini oshirdi, lekin navbatlar 31 dekabrgacha cho'zilgan. O'zbekistonda 2022 yilning 1-choragida Cobalt va Lacetti eng ko'p ishlab chiqarilgan avtomobillar bo'lib turibdi. Bu haqda UzAvto Motors matbuot xizmati xabar bermoqda. 3 oy ichida UzAvto Motors 68905 dona avtomobil, shundan 19192 ta Cobalt va 19439 ta Lacetti ishlab chiqargan. Biroq aynan mana shu ikkala modelga eng ko'p navbatlar yuzaga kelmoqda. Bu UzAvto savdo ilovasida qayd etilgan. Cobalt'ning 2 xil pozitsiyasi uchun hozir 15 mingdan ortiq odam navbatda turibdi. Avtomobilni taxminan noyabr oyining oxirida olish mumkin bo'ladi. Lacetti'ning 4 ta pozitsiyasi uchun esa hozirda 25 mingga yaqin odam navbatga yozilgan. Avtomobilni taxminan 31-dekabrda olish mumkin bo'ladi. Kamyonbop modellar orasida Nexia modeli eng yaxshi taklif bo'lib turibdi. Ular sotuvda bor. Navbatlar esa nisbatan kamroq. Avtomobil hozirning o'zida buyurtma qilinsa, qachon olish mumkinligi hozircha noma'lum. Avvalroq UzAvto Motors oldindan to'lov miqdorini 85%dan 50%ga tushirgani haqida xabar berilgan edi. Sizlarga bergan ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, albatta videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.